Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulullah ve ba'd. Saharlikni kechiktirishlik, bu saharlik misol uchun saharlik masalan 5 ta bomdat vaqti kiradigan bo'lsa, misol uchun aytaman, men bu shu 5 gacha yib kelishligi, oxirigacha yib kelishligi bu saharlikni kechiktirishlik deyiladi. Iftorni ya'ni bu degani o'sha muazzin azon aytish paytida o'zi to'xtatish kerak o'shanda. To'xtagan bo'lish kerak. Ya'ni bu degani undan bir minut, bir yarim minut oldin to'xtatsa, ya'ni ehtiyotliroq bo'ladi. Chunki og'zidagi narsasi qolib ketmaydi. Biz yuqorida aytdik-ku, og'zidagi narsani yutsa ro'zasi buziladi. Ya'ni ro'zani buzadigan darajagacha olib kelish kerak emas. Oldinroq to'xtatganligi avvalroq bo'ladi. Ya'ni inson o'zini holatiga qarab, ya'ni imkon qadar o'sha oxirigacha olib kelganligi yaxshi bo'ladi. Bu saharlikni kechiktirishlik ma'nosi shu. Saharlikni kechiktir degani azo aytgandan keyin ham yeb eng yevur degani emas bu. Saharlikni o'zining vaqti bor. Bomdod vaqti kirdi degani saharlik tugadi degani bo'ldi. Bir luqma bo'lsa ham yesa nima o'shanda saharligi tamom bo'ldi. Ya'ni ro'zasi buzildi degani buni. Ammo iftorni tezlashtirishlik degani quyosh botdi degandan ro'zani ochish kerak. Ya'ni bu quyosh botishligi quyoshda aylanasi bor. Quyoshda aylanasi. Mana shu gorizontga ufuqqa kirib ketishligi bilan ro'za ochildi degani. Agar kirgandan keyin ham agar quyosh botishini kim kuzatgan bo'lsa, ya'ni ko'pchilik biladi buni, quyosh botishi juda tez botadi quyosh. Ufuqqa shunday havo ochiq paytda ko'rib tursangiz, kirib ketib, oxiri shu qizili ko'rinmay shunday kirib ketdi degandan bo'ldi, o'sha paytda ro'za ochish kerak bo'ladi. Ya'ni iftorlikni tezlashtirishlik degani shu degani. Hattoki quyoshda nuri masalan o'sha nimadagi mashriq quyosh botish tarafdagi ba'zi bir bulutlarga ham urib turadi. O'shanday bo'lsa ham quyoshni aylanasi kirdi degani bo'ldi, ro'za ochildi degani. Iftorni tezlatishlik degani o'sha paytda birdan iftor qilib og'iz ochib u bu narsa yeyishlik kerak bo'ladi. Saharlikni kechiktirishlik degani yuqorida aytganimizdek bo'ladi. Allohu a'lam. يا بلسماني الطويل.